Alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun G'azavot elida Ulug'bek tog'amizni, Muyassar akamizni tabriklash uchun keldik. Tavallud ayyom muborak bo'lsin. Muyassar akam bizlarni har doim ko'radilar, kuzatadilar. Albatta umrlari uzoq bo'lsin deb keldik. Xudo xohlasa, nasib etsa, Muyassar akam uchun atalgan maxsus qo'shiq bor, nasib etsa. O'yin qo'shiq. Hozir Muyassar akam o'zi bilaman ekan. So'rab ko'ramiz, xudo xohlasa. Muyassar akam keldi, ko'rib turaverasiz. Viloyatimiz o'z hurmatiga ega bo'lgan estradamizda yana bitta yorqin balki Joker Bozorboyev tomonidan tabrik loyihasini boshlanganmiz. Davom etamiz. Yurtdoshlar, Shadiyar Bozorboyev kanalida qaling. Eng zo'r videolar sizlar uchun. Davom etamiz. G'azavatda Muyassarxon akamizni, Ulug'bek og'amizni tavallud ayyomlari bilan tabriklab keldik. Shadyor Bozorboyev gruppamiz nomidan, barcha farzandlar nomidan tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Davramizga hurmat, ehtirom ila farzandlar nomidan shukrona kunlar bilan tabriklab keldik deb Ulug'bek og'amizni, Muyassar onajonimizni taklif etamiz. Marhamat, tavallud ayyomimiz muborak bo'lsin. Farzandlar baxtini sog' bo'ling. Onajonlarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Tavallud ayyom bilan tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Bugun baxtli onimda, onajonim yonimda. O'ynang, ona, yig'lamang, qurbon sizga jonimda. Bugun baxtli onimda, onajonim yonimda. O'ynang, ona, yig'lamang, qurbon sizga jonimda. Bog'larda gul turaman, onamga gul beraman. Roziligin oling, yuzlaridan o'paman. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin olib, ko'zlaridan o'paman. Otam, otam, jon otam, oilamizda xon otam. O'tdi umri mehnatda, bizni deb har on otam. Hey, jon otam, oilamizda xon otam. O'tdi umri mehnatda, bizni deb har on otam. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin olib, yuzlaridan o'paman. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin olib, ko'zlaridan o'paman. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Farzandlar baxtini hamisha sog' omon bo'ling. Zamon guruhimiz bilan tabriklaymiz. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin olib, yuzlaridan o'paman. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin olib, ko'zlaridan o'paman. Assalomu alaykum, aziz qarindoshlar, do'stlar, mehmonlar va mezbonlar. Azizlar, bugun Qo'shko'pir G'azavot qishlog'imizda Ulug'bek og'amiz xonadonidan Shadyor Bozorboyev guruhimiz, Zamon dekor guruhimiz bilan tashrif buyurdik. Sababi Muyassarxon akamizni, Ulug'bek og'amizni farzandlar nomidan tabriklab keldik. Onajonlarimizni umrlari uzoq bo'lsin, Muyassar akamizni umrlari uzoq bo'lsin. Muyassar akam ila oltinchilarda bir ham oltin qoldirmay o'zi oladi hamma ohang. Yildan yila tozalaydi o'zi ham. Ko'nasini taqmaydi. O'tgan yil taqqanlari bu yil taqmaydi. Sog' bo'lasiz. Muyassar akamizni yaxshi ko'rib o'zi aytilgan bir qo'shiqda o'zingiz bilasizlar, shu qo'shiq bu. Qaysiligini topsangiz, xudo xolasa, birinchi qo'shiqdan boshlaymiz. Shadiyar, avvalambor rahmat, qutlab kelibsizlar. Man buni eng qarasam, atrofimda ko'r qo'shiraylar. Shuning uchun qo'shiraylar o'ynasin. Qo'shiqlar o'ynasin bo'ladi, ang. Dilbar ayollar o'ynasin. Undan oldin bir yaxshi ko'rgan qo'shiq bor edi. Biz siz uchun bag'ishlab aytdik shuni. Keyin edi u dilbar ayollar o'ynasin. Siz yadingizdan chiqibdi. Men Sarabkam uchun aytilgan bir qo'shiq bor edi. Meni elatimdan kelgan qarindoshlar dim zo'r o'ynaydi shu qo'shiqqa. Men Sarabkam uchun aytilgan. Go'zal ekan rostana. Asal ekan rostana. Durg'un bitgani oltin bir yana kim nastana. Qarindoshlar, do'stlarlari hammasini davramizni taklif etamiz. O'ynab ko'ramiz. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Hadi yurtdoshlarım ham davramizga chaqiramiz. Amma xolalar, qarindoshlar, o'ynab ko'ramiz. Biraz güzeller, kolu şaşıp gezerler. Biraz biraz güzeller, kolu şaşıp gezerler. Şu kesilen birine düştü bizde nezerler. Şu kesilen birine düştü bizde nezerler. Güzel eken rastanan, eser eken rastanan. Duran bir uzun, bergen eken rastanan. Güzel eken rastanan, eser eken rastanan. Duran bir kere uzun, bergen eken rastanan. Ayağınıza tebrik. Qarindoshlar bilan o'ynaymiz. Aslan geldi yanıma, can gidişi canıma. Aslan geldi yanıma, can gidişi canıma. Gözümde başka, karadım yanıma. Gözümde başka, karadım yanıma. Güzel eken rastanam, esel eken rastanam. Bırakıp gelip usul, bergen eken rastanam. Güzel eken rastanam, esel eken rastanam. Bırakıp gelip usul, bergen eken rastanam. Dostlar, kardeşler, mekan bulamız. Evet, sebeplerimizi qarindoshlarga. Salomda ko'rishdik, kim yaqindan tanishdik. Salomda ko'rishdik, kim yaqindan tanishdik. Kendinden günde günde görüşmeye geliştik. Kendimde günde günde görüşmeye geliştik. Güzel eken rastanam, esel eken rastanam. Yılanlık kere usul, mergen eken rastanam. Güzel eken rastanam, esel eken rastanam. Yılanlık kere usul, mergen eken rastanam. Yılanlık kere usul, mergen eken rastanam. Mergen eken rastanam. Dilber ayollar oynasın bo'ladi. Xolamiz ham taklif etamiz. Nilufar xolamiz. Suv yetgan to'yini o'ynaydi. Qarindoshlarimiz ham o'ynab kelamiz. Yana qaytamiz. Qachon o'ynaymiz? Qo'shiq, qo'shiq. O'tishganda cho'lda, inson ishlar yolda. O'tishganda cho'lda, balkon ishlar yolda. Oynasın. O'ynasin, gulga yuzi kulib, xushroyla o'ynasin. O'ynasin, gulga yuzi kulib, xushroyla o'ynasin. Davramizga qo'shilib, jo'shib, jo'shib o'ynaymiz bugun. Ayni qarindoshlarning sirati. Davramizga qo'shilamiz. Gurkiragan gurgul chag'iga, Ziraga do'ymagan yana tag'iga. Gurkiragan gurgul chag'iga, Ziraga do'ymagan yana tag'iga. Gul qatar vaqtimda kirib bag'iga, Gul qatar vaqtimda kirib bag'iga. Kesim geldi analarımdan, Çıkasım geldi kumarlarımdan, Kesim geldi analarımdan, Çıkasım geldi kumarlarımdan. Bugün sıradayız. O'tkazadigan mehmonimiz davramizda. Qarindoshlar. Yüklü şabasını sen ayır, Ezip yürek kurtulur. Yüklü şabasını sen ayır, Ezip yürek kurtulur. Esil cennet yalanı doldurup, Esil cennet yalanı doldurup. Kesin geldi analarından, Kesin geldi kumarlarından, Kesin geldi analarından, Kesin geldi kumarlarından. Qarindoshlar, mahkam bo'lamiz. To'salarim, chetga qarab turibmiz. Assalomu alaykum, jonim alikmi? O'sha ko'prikdagi tanna yelikmi? Assalomu alaykum, jonim alikmi? O'sha ko'prikdagi tanna yelikmi? Shunchalik xushlaning olmalikmi? Shunchalik xushlaning olmalikmi? Kesim geldi analarımdan, Kesim geldi kumarlarımdan, Kesim geldi analarımdan, Kesim geldi kumarlarımdan. Bir şokudan bo'ladi, yaxshi bo'lsin. Zarda xayollardan, sochlarim nur shamollardan, yuzi qizargan uyalganda, yurakkaram azoblardan. Kecha rosa o'ynabmiz sabrning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat to'yida. Malohat, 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 menga bermagin jarohat, yuragimni davosi malohat. Og'aylar sog' bo'lsin. Sen bittasan daraxtda, olmasam shon desam, olsam boshimga balosan uchun uyalma. Qachon o'ynaymiz sizding meni uyalma. Bo'yida, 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 maysalar ochildi malolning uyida, kecha rosa o'ynabmiz sabrning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat uyida. Hammasi tarafdan. Menga bermagin jarohat, yuragimni davosi malohat. Akaginam uchun bir lahza bo'lsin, ey. Endi davramizga qo'shilamiz. Davramizga. Sevgilim saqlanib, yuz ming jilva bilaga, g'amza qilib do'st bilan, mastona mastonaga. To'g'ri kabi suxani, so'zlab shirin tilaga, hoji kelgan ey do'stim, so'zlab shirin tilaga. Gul so'rib istasak, man g'arib bilaga, ovoz gargar, qora gargar, ovoz gargar, qora gargar. Yalnız yazalı, babası kalan yer. Yalnız yazalı, babası kalan yer. Ala kız gel gel, kara kız gel gel. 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 Ey salomat bo'linglar. Yana bir bora Mesarxon akamizni tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Hozir aytganimizdek yana modadan qoldi deb o'tgan yil takkan oltinlari bu yil takmaydi, ey. Yana dollarchilar ham aytar, eng asosiy klientimiz. Shu tashlagan oltinlarni nima qo'yasiz? Bizlar ham aytasiz turg'anlarni, ey. Sepda turibmi? Kilitini ham siytadin asatirib qo'yasiz. Sog' bo'ling. Akamiz umrlari uzoq bo'lsin. Bizlar internetda hamma vaqt ko'rib o'tirasiz, ey. Bu endi qarindoshlar ham davramizga taklif etamiz. Yaxshi niyatlarni olamiz. Xudo xohlasa farzandlar nomidan tabriklab keldik. Undan oldin esa shirinliklar, tortlar bor. Tortlar ham yaqinlar davrasida kesamiz, ey. Davramizga hurmat, ehtirom bilan farzandlar tomonidan maxsus shirinliklar bor. Tortlarni taklif etib, izidan qarindoshlarga yaxshi niyatlar olamiz. Marhamat, shirinliklarga navbat beramiz, tortlara. Farzandlar tomonidan sovg'alar ham kelib turibdi. Assalomu alaykum bayram qatnashchilar. Mana biz bugun shu Ulug'bek ukamizni hamda Miyasarga inisi tug'ilgan kunida o'tiribmiz. Bularga uzoq umr tilayman, baxt tilayman. Shu umrini oxirina bir yostiqqa bosh qo'yib, shu bir-biriga suyanishib yashasinlar. Shu bolalarning rohatini, aqtiqlarning rohatini ko'rsinlar. Aqtiqli, cho'liqli, yo'liqli bo'lsinlar. Yana marta shu sog'lik, salomatlik tilayman. Yurtimiz tinchlik. Sizlarga uzoq umr tilayman. Hamma sog' bo'ling, shuni yaxshi kunlarda uchrashaveramiz. Bir shodlik kuni, singlimni tug'ilgan kuni Ulug'bek kuyovimiz bilan birga ularga uzoq umr tilayman. Shu bolalarni ham baxtini ko'rib doimo quvonib yursinlar. Jonlari sog' bo'lsin, shu 100 yoshlardan oshib yursinlar. Yana bir bor tabriklayman. Salomat bo'ling. Shirinliklar keldi, ey. Onajonimiz uchun maxsus. Ulug'bek og'amiz ham davramizga taklif etamiz. Farzandlar nomidan tabriklaymiz. Salomat bo'linglar. Iloyim hamisha shunday yasharib yurishlarni ro'zi qilsin. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Og'amizni izlanamiz, marhamat. Esselamu Aleyküm kardeşlerim, ülkelerim. Yine bir gün şu Ulubey ülkem bilan şu gelinim Miyeser'de olan gün eken. Bulara uzak ömür dileyim. Şu Allah'ın bergeniçe yaş dileyim. Şu ballarını rahatını görsün. Aktık, çoğuluk, yoğuluk. Bak otuş bulanın nasibi rozu eylesin. Ama şu kalanında yaxşı öylere gelmek nasibi rozu eylesin. Rahmet. Aytganingiz kelsin, og'am, ey, marhamat. So'z beramiz sizga. Yana bir juft qo'shiq bo'lganda davramizni boshlab berasiz. Marhamat. Assalomu alaykum qarindoshlar, kelgan mehmonlar. Shu Ulug'bek ukam bilan Miyasarganim tug'ilgan kuni ekan bugun endi. Shular Xudoyim umrlari uzoq bo'lsin. 100 yoshlarga kirib yursinlar. Shu bolalarini baxtini, taxtini ko'rib yursinlar. Aqtiq, cho'liq, yo'liq. Hammasini Xudoyim to'ylarini ko'rib yursinlar Xudoyim. Ko'ngillari to'lguncha farzandlari bo'lsin, aqtiqlari bo'lsin. Ko'nglingdagi hamma niyatlarni yetib yursinlar shular Xudoyim. Yaxshi niyatlarni yetib yursinlar. Sog' yurgaylar Xudoyim. Umrlari uzoq bo'lsin. Shu hamisha yaxshi kunlara, to'ylarga kelib o'tirgaymiz Xudoyim. Rahmat. Og'a, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Iye, sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Xudoyim qo'sha qarg'aysi va. Umrlaringiz uzoq bo'lg'ay. Shunday yoshda yana ikkisini tilayman. Iloyim shugina aqtlarinizni rohatini ko'rgaysiz. Ham shu xonadonda indiki shu kunlar ekizakdan qo'sharoq ekizakdan Hasan Husaynlar bo'lgandam kelib o'tirgaymiz doim. Sizlarga hamma sog'lik, salomatlik, baxt tilayman. Hamma shuni yasharib yurgaysizlar Xudoyim, sog' salomat yurgaysizlar. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman, buyuk og'a. Iloyim umrlaringiz uzoq bo'lg'ay. Sog' salomat yurgaysizlar. Farzandlaringizni baxtına, taxtına, aqtaq cho'g'liq yo'g'liqlaringizni baxtına, taxtına tilaymizlar Xudoyim. Qo'shaqarib uzoq umr ko'ringlar. Baxtli bo'linglar. Rizgasin, albatta farzandlar nomidan tabriklab keldik. Qizimiz ham davramizda taklif etamiz. Eng tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Marhamat, keling esa dilbandingiz farzandingizdan yaxshi niyatlar olamiz. Tabriklayman opam bilan akamni, umrlari uzoq bo'lsin, baxtimizda sog' yursinlar. Hamisha shunday bahor gullariga ochilib, chiroyli bo'lib yurgaysiz bir donam bo'lib. Hammamizni nomimizdan. Rahmat. Qo'shiqaylar, sizlar gaplamaysizlarmi? Yaxshi, o'zim ham bir og'iz gapim bor edi. Men umrini ko'rmay qolibman. Yonginamdan o'tib ketibdi. Qo'limga bir oq qog'oz berib, taqdirimni bitib ketibdi. Avvalambor azizlarim, xush kelibsizlar. Mani hurmat etib kelganlaringizga qadamlaringiz hasanatlar bo'lsin. Shu avvalambor Xudoyimga shukron ataman, inson qilib yaratdi bizlarni. Görer gözümüz, yurar ayakımız var elhamdülillah. Ikkinchidan taqdirimga shukrona aytaman. Shunday chiroyli taqdir bitibdi peshonamni. Eng chiroyli ne'matlar bilan, eng ajoyib ne'matlar bilan siyladiman. Shuning ko'nglimni olish uchun 1100 kilometrda turib farzandlarim shu chiroylilarni menga podark etibdilar. Dim xursand bo'ldim. Biz o'zi oilaviy san'at sevar insonlarmiz. San'atni yaxshi ko'radigan odamlar qalbi dim toza, dim chiroyli bo'ladi. Biza san'atsiz har bir kunimiz o'tmaydi. Yana ham Allohim shuning bir chiroyli mukofot bilan siylabdi bizlarni. Turmush o'rtog'im bilan bir kunda tug'ilganmiz. Budan bir ne'mat. Shu bizlar baxtimizga, farzandlarning baxtini meni yonimda ammo savlat to'kib yursin. Yomon kunlarni ko'rmagaymiz Xudoyim. Shu o'ynab kulib, hamisha shu qo'shnavalarim, o'rtoqlarim bilan shunday turib yurish bizlarga nasib etsin. Qutlab kelibsizlar, katta rahmat. Shodiyor bolam odam katta rahmat. Shuni tashkillashtiribdi. Odamlarga bir cheksiz quvonch ulashadigan, kayfiyat ulashadigan narsa bu. Dim quvondim. Men YouTube'da har kun tomosha etaman. Odamlar bir odamzod kichkinagina ko'ngling bor. Ne degan xursand bo'ldim. Dim xursand bo'ldim kutilmaganda. Katta rahmat. Ijodingizga ijod qo'shilaversin, san'atlaringizga san'at qo'shilaversin. Bular qo'shnilarim, mani ota qo'shnilarim. Farida rahmat, shuning farzand tarbiyalaganing uchun. Nilufar jiyaningga rahmat aytaman. Ajoyib shuning bir chiroyli davralar olib borib, ajoyib ovoz sohibi. Dim xursand bo'ldim. Shu kelgan og'alarimga rahmat, qaynopalarimga rahmat, o'rtoqlarimga rahmat, chiqanlarimga, shuning kunimda yonimda turgan qo'ng'shi avalarimga hammangizga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Chiqanlarim Salomat bo'linglar akajonimiz yana. Keling, iPhone'ni endi bir zamon qo'ying, telefon ko'rik kallari bugun ana Mesar akamizni tabriklab keldik. Bugun quvonchli kunda jo'shib-jo'shib o'ynajakmiz. Yana hozir xalama aytdingiz, yettiyatlari to'yinda sindirib o'ynaydigan necha sizkinda o'ynamay turibdi degan savol bo'lib turibdi o'zimizda mana. Xolajonimiz uchun hali nasibasi, xolalar uchun davraga tushib bo'ladi. Albatta akamizni yaxshi niyatlarini eshitgandan keyin. Bugun bir go'zal oqshom bo'ldi. Shu do'stim bolalikdan kelyapmiz. Do'stligimizga ko'z deymasin avvalambor. Qolaversa shu qo'shqonlarimiz bilan qo'sha qarg'aysizlar. Bugungi bir go'zal oqshomingiz, shuningdek bir go'zal sana sizlarga muborak bo'lsin. Men ham vaqt aytganman, yana bir marta aytaman. Bu dunyoda inson bor ekanki, sizlar farzandlaringizning hammasini shunday farzandlar bergay. Ben O'zimni bolalarimdek faxrlanaman seni bolalaring bilan. O'nib o'skaylar Xudoyim. Davlatlari bundan ham ziyoda bo'lg'ay. Xudoyim qo'sha-qo'sha egizak o'g'il farzandlar bo'lg'ay. Karimbek, Abdug'anibek, Islombek uchdan bo'lg'ay iloyim. Alloh taolo shu sabringni sinab keyin beradi. Ko'rasan, etaklari to'g'li o'g'il farzand tug'adi kelinlaring. Hamma vaqt duodamiz. Sizlarni xonadonlaringizga, qalblaringizga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Hamma vaqt osoyishtalik tilayman. Shu qutlab kelgan hammangiz ham uyingizda yaxshi kun bo'lg'ay, do'stligimiz abadiy bo'lg'ay, hech qachon buzilmag'ay. Sog' bo'l. Salomat bo'ling. Mesarabga tabriklaymiz. Bizlarni Shodiyor TV degan YouTube'da toza kanalimiz bor, ang. Albatta, Xudo xolasa shu kanalimizga qo'yamiz. Bugun quvondim deb turibsiz. Like'lari zo'ridan bosasiz, imdod cholashtirib o'tirmang yana, yaxshimi? Zo'r etib bosasiz, Xudo xolasa nasib etsa. Gulnora akam chetda turibdilar, ang. Yo, ikki xil emas, bir xilni bosgan yaxshi chiqadi-dan. Sog' bo'lsinlar, Gulnora xon akamizga yuzlanamiz, ang. Keling esa. Do'stimiz Ulug'bek bilan Miyasar chiqarim xonadonni yaxshigina egilibmiz. Bular ikkisini ham uzoq umr tilayman. Iloyim farzandlarini baxti taxtini ko'rib, quvonib yursinlar. Shu xonadonimda ham yaxshi kunlarga kelganmiz. Iloyim egizakdan o'g'il nevaralar ko'rganda beshik to'ylari, sunnat to'ylari kelib o'tirganmiz. Shu yaxshigina kelib sinfdosh qizlarimiz nomidan ham tabriklayman. Rahmat chiqqan, sen ham quvonchli kunlaringda yaningda turgayman. Bir gap yodimdan chiqibdi. Yana bir tashakkurnomam bor edi. Shu galinlarim обязательно ko'radi. Shunday bir ajoyib qoriya qizlari menga nasib etdi. Ammo e'zozda gatirman, ammo sizlardan shuning galinglar tilayman. Yana noliganim bo'lmasa shunday chiroyli kralichalarim, Золушкаларим bor meni. Shondan tabriklab turdilar. Ular o'qishlari bo'lgani uchun kelib bilmadilar. Men uni jonimni ortiq ko'raman. Mayli o'g'il farzand ham beraversin, lekin men qizlarimni hech narsaga almashlaman. Ular men uchun dunyoda bir dona. Золушка, поцелую. Я сильно люблю, скучаю. Salomat bo'linglar. Bugun Miyasarxon akamizni tavallud ayyomlari bilan yaqinlar tabriklab turibdi. Albatta shu yaqinlar davrasida umr yo'ldoshi yuzlanamiz, ang. Ulug'bek og'amizdan yaxshi niyatlar tavallud ayyom uchun albatta Miyasar akamizni bir o'zi eshitdi, lekin yaqinlar davrasida keling esa ruschasi ham bo'ldi. Endi yoshlikni eslab, hang o'zbekchasidan sevgi izhori eshitsak, u maktab vaqti yozilgan she'rlarni eshitsak, bundan ham zo'r bo'ladi, hang. 7 yillik sevgi doston. Shuni ayting, 7 yillik, hang. Arzalar ko'ri oltinlar shoirmasin, sevgi dostonlar ham yozilsin. Marhamat, yaxshi niyatlar olamiz. Rahmat, assalomu alaykum. Do'stlarimiz, qo'shnilar, qarindoshlar. Rahmat hammangizga kelganingiz uchun. Shu ko'nglimiz, qalbimizni to'ldirib turibsizlar. Kelib rahmat. Sog' salomat yurgaysizlar baxtimizga. O'rinlaringiz yo'qolmasin. Kamida yuzlaringizga kirib yuringlar. Miyasar opa, sizni ham tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Endi bir yosh aramizda-da. Sevgilim, sevgilim sho'rini aytma sho'r. Hech kim bilmas. Bir yosh bir kunda. Tabriklayman, shu burchakda turmang deyman men ham jati. Rahmat, rahmat. Biz shunday hazillashib gaplashamiz. Men insonlarga qarib dunyoda o'tguncha so'nib qolmaydigan sevgi tilayman. Bizga shunday men soyasimdan qizg'anib yaxshi ko'raman. Endi shunday muhabbat, cheksiz muhabbat hammaga nasib etsin. Qarib, davra davron surib, oxirgi damimizdan bir-birimizga bo'lgan tuyg'ularimiz yo'qolmasin. Men sizni yaxshi ko'raman. Menim sevaman. Salomat bo'linglar. Ishqilib amalladik sevgi izhorini, ha? Sog' bo'lgaysizlar, hamisha quvonib yurgaysizlar. Endi qo'lqani Xudo xolasa bizga ketgandan keyin bo'laveradi u. Arkayin bo'ladi. Ha, yillar endi internetda qo'yib bo'lmaydi axir. Tor davrasida internetda qo'yiladi yillarni olamiz. Ikkinchisi yosh kelin kuyovlarning davramizga taklif etamiz. Davraga tush bo'ladi. O'ynab kelamiz o'zbekchasidan lekin. Qarindoshlar bilan hammalar xonalarim davramizda. Davraga tush, davraga tush, qanot yozib misoli qush, o'ylanalar bo'ladi xush. Xorazmning lazgisini quyosh bilan tomoshadir, ko'rgan ko'zlar qamashadi, mana shu o'ynagan yarashadi. Xorazmning lazgisini shu o'ynagan yarashadi. Xorazmning lazgisini, Xorazmning lazgisini. Sazısına sazladı, yağışı nazladı, kraliçe yazladı, Xorazmning lazgisini, sağınsan yer cemalını, yüreğine sen kemalını, hasret oyna asalını, Xorazmning lazgisini, hasret oyna asalını, Xorazmning lazgisini, Xorazmning lazgisini. Ulug'bek og'amizdan davramizga tushamiz. Akamni tug'ilgan kunda o'ynagansiz, uni qarab to'xtanglar. Qachon o'ynaymiz ekan? To'lqin urib tashir jo'shi, o'ynasanchi qalbim qushi, Xorazmning lazgisini, asr bilan so'zlashasan, bulbul bo'lib kuylashasan, olov bo'lib o'ynashasan, Xorazmning lazgisini, olov bo'lib o'ynashasan, Xorazmning lazgisini, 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 o'zimizning lazgimizni. Ey salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Yana bir bora farzandlar nomidan Shodiyor Pasirboyev ijodiy guruhimiz, Zamon do'kon guruhimiz nomidan tabriklaymiz. Bugun Ulug'bek og'amizni, Muyassarxon akamizni tabriklab yana xonadonlarini tashrif buyurdik. Nasib etsa, Shodiyor uka endi Xudo xolasa to'ylar ham o'tirib barasan deb taklif etish nasib etsin. Ergashamdan o'tsa albatta, Xudo xolasa nasib etsa. Qarindoshlar hech bo'lmasa bir juft qo'shiqimiz bilan tabriklab o'tirish nasib etsin. Ruxsat berasiz, Xudo xolasa Shodiyor TV kanalimizda zo'rab o'zingiz lo'patib like bosasiz, Xudo xolasa. Oltinidan o'zamang, kumushidan bo'lmaydi, lekin oltinidan bosasiz. Brilliant bo'lsa dim yaxshi bo'ladi. Nasib etsa to'ylar ham kelib shunday quvontirib o'tirish nasib etsin. Yaxshi kunlardan barib darak. Hamisha yaqinlar davrasida yengriversin. To'ylar muborak, to'ylarda ko'rishaylik, sog' bo'ling.